Assalomu alaykum. Kun zamon kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda Toshkent xalqaro aeroportida Afg'onistonga yo'l olgan fuqaro 25 ming dollarni olib o'tishga urindi. Lokomotivning yosh futbolchisi o'lik holda topildi. Alisher Usmonov qonundagi o'g'ri Shakro Maladoy bilan aloqalar haqidagi maqolalarni o'chirib tashlashni talab qildi. Shahrisabzda litsey o'quvchisi o'zini osib qo'ydi. Peterburgda O'zbekistonning 7 nafar fuqarosi o'limida ayblangan shaxsga hukm chiqarildi. Avtomashina olaman degan 73 nafar fuqaroni chuv tushirgan firibgarga hukm o'qildi. Farg'onada yo'lovchi poyezdi va Damas to'qnashib ketdi, halok bo'lganlar bor. Moskva metrosida 2 nafar yo'lovchi tobut olib o'tdi. O'zbekistonda 20 ta GES quriladi. Ayrim hollarda transport vositalarini to'xtatib tekshirish taqiqlanadi. Dasturimiz davom etadi. Endi esa shu xabarlar haqida to'liq ma'lumot beramiz. Toshkent xalqaro aeroportida Afg'onistonga yo'l olgan fuqaro 25 ming dollarni olib o'tishga urindi. Toshkent xalqaro aeroporti bojxonachilari naqd xorijiy valyutani O'zbekistondan tashqariga noqonuniy olib chiqilishining oldi olindi. Toshkent Kobul yo'nalishi bo'yicha uchib ketayotgan fuqaro yashil yo'lak orqali harakatlanish chog'ida bojxona xodimlarining e'tiborini tortishidan so'ng ushbu shaxs belgilangan tartibda shaxsiy ko'rikdan o'tkazilgan, uning egnidagi kurtkasining cho'ntaklarida bojxona nazoratiga taqdim qilinmagan va bojxona xodimining og'zaki so'rovda aytilmagan jismoniy shaxslar uchun belgilangan olib chiqish me'yoridan ortiq bo'lgan jami 25350 AQSh dollar borligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Lokomotivning yosh futbolchisi o'lik holda topildi. Moskvaning Lokomotiv klubi yoshlar tarkibi yarim himoyachisi 18 yoshli Aleksey Lamakin o'lik holda topildi. Futbolchining onasi uning o'limini tasdiqlagan. Lamakin kecha 3 dekabr kuni Moskvaning Brateva tumanida o'lik holda topilgan, u muzlab qolgan. Futbolchining onasi politsiyaga o'g'li klubning tibbiy markazlaridan birida ko'rikdan o'tish uchun ketib qaytib aloqaga chiqmaganini ma'lum qilgan. Uning telefoni 2 dekabr kuni signal bergan, ma'lum bo'lishicha telefon taksida qolib ketgan. Ryukzak ichida bo'lgan. Lamakin taksiga do'sti Ivan chiqqan. Ivan ular birgalikda ichganligini, ammo vaqtni qayerda o'tkazganliklarini eslolmasligini aytgan. Politsiyaga bergan shikoyatida Lamakinning onasi o'g'li ba'zida Tropikamid tibbiy preparatini qabul qilib turishini aytgan. Preparat ta'sirida futbolchining o'zini tutishi boshqacha bo'lib qoladi. Alisher Usmonov qonundagi o'g'ri Shakro Maladoy bilan aloqalar haqidagi maqolalarni o'chirib tashlashni talab qildi. Milliarder Alisher Usmonov Moskvaning Basmanniy sudiga da'vo arizasi bilan murojaat qildi. Unda internetdagi 3 maqolani bloklab qo'yish talabi bor. Matbuot kotibi Yunon Tsarevaga asosan xabar berishcha, maqolalarda Usmonov jinoyat dunyosi vakili, qonundagi o'g'ri Shakro Maladoy, ya'ni Zaxari Kalashov va boshqa jinoiy guruhlarning ishiga aloqador ekani aytiladi. Uning aniqlik kiritishicha, Usmonov o'z shani va qadr-qimmatini himoya qilish to'g'risida da'vo arizasi bilan chiqqan. Arizada Usmonov ma'naviy zarar uchun 50 ming rubl tovon puli to'rashni, 3 maqolani o'chirib tashlashni talab qilgan. Alisher Usmonov maqomi, avtoritet, Alisher Usmonov Shakro ishida va uyushgan jinoiy guruh bilan aloqalar haqidagi, deydi Tsareva. Uning aniqlik kiritishicha, ko'rsatilgan maqolalar saytda e'lon qilingan. Tsarevaning qo'shimcha qilishicha, Roskomnadzor ham javob beruvchi sifatida jalb etilgan, sababi Usmonov o'zi haqidagi ma'lumotni taqiqlab qo'yishni so'ramoqda. Buni esa faqat Roskomnadzor qila oladi. Qonundagi o'g'ri Shakro Maladoy mart oyi oxirida Moskva shahrining Niklinskiy sudi tomonidan 2 tovlamachilik holati bo'yicha 9 yil va 9 oyga ozodlikdan mahrum qilindi. Birinchisi Moskvaning Rashdelskaya ko'chasidagi Elements kafesi egasi Janna Kimga, ikkinchisi Nortneftgaz direktori Lev Garamovga aloqador. 28 noyabr kuni Moskva shahar sudi hukmni qonuniy deb topdi. Shahrisabzda litsey o'quvchisi o'zini osib qo'ydi. Joriy yilning 28 noyabr kuni Shahrisabzda litseyda ta'lim olgan o'quvchi o'z uyida osilgan holda topilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, tuman prokuraturasi ushbu holat bo'yicha surishtiruv ishlarini boshlagan. 7 sinf o'quvchisi bo'lgan o'g'il bola 1 son litseyda tahsil olgan. Ba'zi taxminlarga ko'ra, u litseyda koyishgan tufayli o'z joniga qasd qilgan bo'lishi mumkin. Bolaning oilasi namunali va ziyoli ekani ma'lum qilindi. Oilada 2 qiz va 1 o'g'il bo'lgan. O'z joniga qasd qilgan bola litseydagi aloqachi o'quvchilardan biri hisoblanadi. Ma'lumotlarga qaraganda, hozirgi paytda tuman prokuraturasi hodisa yuzasidan surishtiruv harakatlarini boshlagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Qashqadaryoda 8 sinf o'quvchisi o'zini osgani, u maktabda kamsitilgandan keyin ruhiy tushkunlikka tushgani xabar qilingan edi.
Peterburgda O'zbekistonning 7 nafar fuqarosi o'limida ayblangan shaxsga hukm chiqarildi. Peterburg sudi 2017-yilning yozda ro'y bergan yong'inda O'zbekistondan yetib kelgan 7 nafar ishchi halok bo'lgan. Kolpinodagi angarni ijaraga olgan tadbirkor ayolni 2 yilga ozodlikdan mahrum etish haqida qaror chiqardi. Bu haqda shahar sudlari matbuot xizmati xabar bergan. Sankt-Peterburgning Kolpino tuman sudi Yuliya Zabonovaga 2 yil umumiy rejimdagi axloq tuzatish koloniyasida ozodlikdan mahrum etish ko'rinishidagi jazoni tayinladi. U ma'lum turdagi lavozimlarni 2 yillik muddat davomida egallay olmasligi belgilab qo'yildi. Ayol sudda o'z aybini tan olmadi. 2017-yilning 13-iyul kuniga o'tar tunda Kolpinodagi Zagorodnaya ko'chasidagi metal angar yong'in yuz berdi. Yong'indan keyin u yerdan o'zbekistonlik 7 nafar ishchining jasadi topildi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, Everest mas'uliyati cheklangan jamiyati bosh direktori Zabonova Kolpinodagi angarni ijaraga olib, u yerga o'zbekistonlik 7 nafar ishchini joylashtirgan. Ularga yong'in xavfsizligi qoidalari haqida tushuntirish berilmagan, eslatib o'tamiz. Avvalroq Peterburgda o'zbekistonlik aka-ukalar pichoqlab ketilgan edi. Avtomashina olaman degan 73 nafar fuqaroni chuv tushirgan firibgarga hukm o'qildi. Farg'ona avtosavdo mas'uliyati cheklangan jamiyatining ombor mudiri vazifasida ishlab kelgan Telebayevni sodir etgan jinoyati bo'yicha sud jarayoni boshlanganligi haqida xabar berildi. Jinoyat ishlari bo'yicha So'x tumani sudining 2018-yil 3-dekabrdagi hukmiga ko'ra Ilhom Telebayev aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan juda ko'p miqdordagi o'zganing mulkini qo'lga kiritganlikda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 4-qismining A bandi bilan aybdor deb topilib, 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Sudning hukmiga ko'ra u Farg'ona avtosavdo mas'uliyati cheklangan jamiyatida ombor mudiri vazifasida ishlab kelgan holda xizmat vazifalariga jamiyat tomonidan sotilayotgan avtomashinalar uchun to'lovlarni qabul qilish va avtomashinalar savdosi bilan shug'ullanish kirmasa-da oldindan jinoiy reja tuzgan. U asosan jabrlanuvchilar bilan shaxsiy yoki qarindosh-urug'lik munosabatlaridan foydalanib, ulardan naqd pul shaklida avtomashinalar uchun to'lovlarni qabul qilib olib, ayrimlarga avtomashina sotib olib berish, ayrimlarga foydasi bilan pullarni qaytarib berish orqali boshqa shaxslarning ishonchiga kirdi. 2017-yil iyul oyidan 2018-yil may oyiga qadar jami 71 nafar jabrlanuvchilarning 9 milliard 329 million so'mdan ortiq pullari va mulklarini takroran aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan qo'lga kiritish jinoyatlarini qasddan sodir etgan. Ish bo'yicha 14 nafar jabrlanuvchilar tomonidan ularga yetkazilgan 1 milliard 749 million so'm moddiy zarardan ixtiyoriy voz kechilgan bo'lib, qolgan jabrlanuvchilarga yetkazilgan 7 milliard 579 million so'm moddiy zararni sudlanuvchidan undirish belgilandi. Sud jinoyatlarni sodir etilishi sabablari va shart-sharoitlarni bartaraf etish yuzasidan O'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyatiga xususiy ajrim bilan munosabat bildirdi. Farg'onada yo'lovchi poyezdi va Damas to'qnashib ketdi, halok bo'lganlar bor. Kecha 3-dekabr kuni Farg'ona viloyati Quva tumanidagi poyezdi va yo'l kesishmasida yo'lovchi poyezdi va Damas avtomobili to'qnashib ketdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, to'qnashuv Damas haydovchisining aybi bilan sodir bo'lgan. Haydovchi qizil chiroq yonishiga qaramay boshqaruvni davom ettirgan, natijada 3 ayol voqea joyida vafot etgan. Haydovchi va 5 nafar yo'lovchi turli xil tan jarohatlari olib kasalxonaga joylashtirilgan. Moskva metrosida 2 nafar yo'lovchi tobut olib o'tdi. Metropoliten matbuot xizmati tobut olib o'tilishiga qarshilik ko'rsatilmaganligining sababi yo'lovchilar uchun to'liq to'lov amalga oshirilgan. 1-dekabr kuni yo'lovchilar yuk uchun to'lov amalga oshirib, xavfsizlik xizmati xodimlarining tekshiruvidan o'tdi. Yuk ruletka yordamida o'lchandi, tobutning ichi bo'sh edi. Yo'lovchilar olib o'tayotgan yuk taqiqlanmagan bo'lgani sabab metro xodimlari uni olib o'tishga qarshilik ko'rsatmadi. Metroda qo'shimcha to'lov evaziga yirik yuklarni olib o'tish mumkin. Metroda olib o'tish mumkin bo'lgan yuk hajmi qoidalari ko'rsatilgan. O'zbekistonda 20 ta GES quriladi. O'zbekiston 5 yilda 4 ta yirik quvvatga ega gidroelektrostansiyani qurib bitkazishni rejalashtiryapti. Bu haqda gidroenergetika sohasini 2024-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida aytilgan. Bundan tashqari respublikada 16 ta kichik GES qurish, shuningdek 21 ta GESni modernizatsiya qilish rejalashtirilgan. Barcha loyihalarning qiymati O'zbekistonga 2.6 milliard dollarga tushadi. Ulardan 600 million dollari kreditga olinadi. Shu tariqa O'zbekiston har yili 2.8 milliard kilovatt soat ko'proq elektroenergiya olishni rejalashtiryapti.
O'zbek gidroenergiya tuzilmasida 57 ta stantsiyalar bo'lib, 9.3 milliard kilovatt-soat elektroenergiya ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Ayrim hollarda transport vositalarini to'xtatib tekshirish taqiqlanadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori bilan yo'l patrul xizmat xodimlarining yo'l harakat qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Nizomga muvofiq yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan transport vositalari quyidagi asoslarga ko'ra to'xtatilishi mumkin. Yo'l harakat qoidalarining buzilish vizual kuzatuvda aniqlanganda yoki maxsus moslamada qayd qilinganda, transport vositasi haydovchi yoki yo'lovchi qidiruvda ekanligi, yo'l transport hodisasiga aloqador ekanligi haqida ma'lumotlar bo'lganida. Yo'l transport hodisasi huquqbuzarlik sodir etilganligini ko'rgan haydovchi yoki yo'lovchidan hodisaga oydinlik kiritishga to'g'ri kelganida, harakatni cheklash yoki taqiqlash bo'yicha ko'rsatmalarni bajarishda transportdan majburiy tartibda foydalanishga to'g'ri kelganida, maxsus tadbirlarni o'tkazish jarayonida transportdan foydalanish va boshqarish huquqini beruvchi transport va yuklarga oid hujjatlar mavjudligini tekshirish uchun boshqa asoslarga ko'ra transportning to'xtatilishi taqiqlanadi. Transport hujjatlarini tekshirish uchun to'xtatilganda faqat ushbu hujjatlarni tekshirishda aniqlangan qoidalar buzilishi bo'yicha chora ko'riladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.